vatandoshlarimiz bilan uchrashuvi ularga katta xursandchilik bag'ishladi. Assalomu alaykum. Men Birlashgan Millatlar Tashkilotiga kelaman deb reja qilganimdan buyon xayolimda eng katta mani o'zimga bir vazifa ediki, sizlar bilan diydor ko'rishish. Nimaga desalaring, albatta mana shu har bir davlatda, har bir mamlakatda, har bir xalqda o'ziga munosib mana shunday vatanparvar, o'ziga munosib fidoi insonlar bo'ladi. Mana xabarlaring bor, mana shu O'zbekistonda oxirgi bir yilda qilingan ishlar, umuman harakatlar, natijalar. Men o'ylayman, sizlar ko'proq bunga beparq bo'lmasdan har kuni sinchiklab, har bir qaror, har bir farmon, har bir o'zgarishda alohida e'tibor qilyapsizlar desam, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun men bugun mana shu reja qilganimda sizlar bilan qanday bo'lmasin diydor ko'rishib, mana shu musofir bo'lmagan inson musofir bo'lmas deganda, sizlar mana shu musofirchilikda o'zlaringni yo'llaringni topib, ko'plaring ilmidan, ko'plaring mana shu o'qishda, katta-katta banklarda, mana Birlashgan Millatlar Tashkilotida ishlaganlaring, bu biz uchun bugun mana shu O'zbekistonda yangi prezidenti shaxsan men uchun iftixor va g'urur desam bu to'g'ri. Bo'ladi. Shuning uchun men bugun sizlar bilan mana shunday ko'rishdan juda mamnun va minnatdorman. Men sizlarni ko'proq eshitsam, bilasizlarmi, hozir mana meni oldimda eng katta vazifa shu jonajon vatanimizni, O'zbekistonimizni qanday qilib mana shu taraqqiyot yo'lini tanlashga, to'g'ri tanlashga, bu yo'l qanday murakkab, qanday og'ir mashaqqat ekanligini men o'ylayman, sizlar buni ko'proq bilasizlar va mana shunday katta yuk, mana shunday mashaqqatli yo'lda jonajon vatanimizni buyuk olijanob zabardast xalqimizni sargina bo'lsa ham og'irini yengil qilishga belimizni mahkam boylaganimizni sizlar hammalaring mana shu Amerikada ko'rib, Amerikadan kuzatib turibsizlar desam, bu ham adolatdan bo'ladi. Eng katta mana hozir vazifam ko'p islohotlar qilish mumkin, ko'p islohotlar, ko'p qarorlar qabul qilish mumkin, farmonlar qabul qilish mumkin, lekin buni tagida bitta narsa: kim buni bajaradi, kim buni amalga oshiradi degan juda bir adolatli savol har kuni meni oldimda ko'ndalang turibdi desak, bunga ham ishonaman. Ko'p harakat qilyapmiz, lekin eng katta narsa kadr siyosati juda og'ir. Mana shu munosib vatanparvar kadr topish oson emas, albatta. Kadrni tarbiya qilish oson emas. Jonajon vatanimiz 32,5 million aholi, har yil 0,5 millionga ko'payapmiz. Bu hamma tomonlardan g'urur, iftixor, lekin hammaga munosib hayot topib berish, bu hayotga munosib bo'lish, bu eng og'ir masala desam, sizlar ishonaveringlar. Shuning uchun bugun men ko'proq sizlardan eshitib, sizlarning fikrlaringni bilib va eng katta qadrdan boshlaganim, men bitta niyat bilanki, bugun albatta Amerikada ham o'z o'rinlaringni topgansizlar, mashaqqat bilan, mehnat bilan. Bu yerda raqobat juda kuchli. Bu yerda oson emas. Men shuning uchun sizlarni hammalaringni juda katta hurmat bilan, ehtirom bilan, juda katta kerak bo'lsa shu mana shunday o'zbek millatini g'ururi bo'lib iftixor bilan mana shu yerda baribir qayerliksan o'zbekistonlikman deb yurganlaring uchun bilasizlarmi, hamma mana shu ma'naviy, ma'rifiy ishlarimda ikki og'iz sizlarni uchrashtirsam edi men uzoq qishloqlarda xalqimiz, ayniqsa yoshlarimiz, olimlarimiz, mana shu hozirgi bizni islohotlarimizga beparq bo'lmagan O'zbekiston fuqarolari. Men o'ylayman, men ko'p gapirmasim kerak, sizlar o'zlaring borib biroz ular bilan uchrashib, qanday bu raqobat bardosh bo'lish kerak, munosib bo'lish kerak va o'z o'rnini topish bu oson emas. Hayotda men o'zim ham shu Jizzax viloyatining uzoq qishlog'idan kelib, odam o'zini bildirish, o'zini topish, ayniqsa ilm bilan shug'ullanish, musofirchilikda yurish, yotoqxonalarda yotish, stipendiyaga yashash, bu stipendiyaga olib 3-ta oylik ishlab institut tugatish, u tushungan odam tushunadi. Shuning uchun men buni hammasini o'z bo'ynimda, Toshkentda uy topish, uy olish, bola chaqali bo'lish va shunga munosib bo'lib yashash, bu ham Toshkentda shahar, O'zbekistonimiz katta, lekin poytaxtimizda mana shunday o'rin topish, bu ham o'zgacha. Sizlar lekin poytaxt emas, shunday jahonda mana shu Amerika degan joyda sizlar o'z o'rinlaringni topib yurganlaring, bu men ochiqcha sizlarga aytmoqchimanki,
bu yam o'zlarini mana shu intilishlaring bobokalalarimiz buyuk ajdodlarimizning davomchisi ekanlaring bu yam mana shu haqiqat va bu davomiylikni sizlar namoyish etish bilimlaring bilan madaniyatlaring bilan urf odatlaring bilan ana shuni hammasini ko'rsatganlaring bu juda katta menga qandaydir madad desam bu ham to'g'ri bo'ladi. Mana kecha eshitgan bo'lsalaringa Birlashgan Millatlar tashkilotida ham o'zimizning fikrlarimizni oddiy samimiy qilib gapirishga to'g'ri keldi. Nimaga desangiz, juda ko'p balandparvoz gap gapirib, lekin bu balandparvoz gaplarni amalga oshirmaslik odamlarimizning ishonchini qozonmaslikdan dalolat bo'ladi. Lekin kechagi gaplarni hammasi tagida hozirgi hayotimiz hozirgi mana shu bugungi mana yoshlar to'g'risida gapirganim bejiz emas. Nimaga desangiz, mana biz yaqinda O'zbekistonda yoshlar kunini e'lon qildik. Yangidan yoshlar mana shu ittifoqini tuzdik. Bular juda katta mana yaqinda mana shu chet elda yoshlarni katta assotsiatsiyasini tuzmoqchimiz. Mana Xitoyga borib tuzib kelishdi yaqinda. Men o'ylayman, Amerikaga ham agar sizlar taklif qilsalaring keladi ular. Lekin bu gaplarning tagida ko'p chuqur ma'nolar bor. Mana xabarlaring bor. Biz mana shu Islom tashkilotida a'zo sifatida bizda ularni tashqi ishlar vazirlarini yig'ilishi bo'lganda biz bitta katta mana shu tashabbus bilan chiqdikki, mana shu Imom al-Buxoriy markazini Samarqandda qurish. Hozir mana Samarqandda boshladik. Juda katta qurilishlar, juda katta loyihalar. Nima? Biz umuman mana shu dunyoda terrorizm deymiz, ekstremizm deymiz. Bu baloni asli tagiga kim? Mana men kecha 2 milliard yoshlar bor jahonda. Shu 2 milliard yoshlarni kerak bo'lsa qonunni chiqaraylik. Oldingi bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin oldingi bunday zamondagi hozirgi qarama-qarshiliklar, hozirgi zamondagi informatsion xurujlar yoki informatsion hozirgi mana shu bilim hammada ham yo'q edi. Hozir mana shunday davrda bu qonun kerak, mana shunday konsepsiyani ishlab chiqarish kerak. Ikkinchidan Islom to'g'risida ham kecha agar eshitgan bo'lsalaring, men juda qattiqroq birovga yoqadimi bu, birovga yoqmaydimi bu, lekin menga yoqadi. Biz hech qachon islomimizni mana shunday ertangi kuni nurli islomni o'zi agar bunda Qur'ondan keyin ikkinchi kitobni qayerda yozilgan, kimi yozgan degan gapga kecha men bobomiz Imom al-Buxoriyni aytganim bu bejiz emas. Imom al-Buxoriy markazi va Islom sivilizatsiya markazini qurishimiz kelgan bizga mehmonlar o'z yo'liga, lekin hali hamma xalqimiz ham haqiqiy bizni tariximizni chuqur bilmaydi desak bu adolatdan bo'ladi. Shuning uchun biz islom to'g'risida gapirganimizda shu avvalambor hadis sinoslarni Samarqandda bir o'qitsak, dunyo hamjamiyati kecha menga shu kechqurungi tashrifda janob Tramp bilan bo'lgan tashrifda Turkiya prezidenti kelib, meni makkam ochoqlab siz dedi Imom al-Buxoriyni nomini olganingiz uchun men tashakkur va minnatdorchilik, bu buyuklik bu deydi. Bunday katta minbarlardan bizni bobolarimizni aytish uchun yurak kerak, aytish uchun shijoat kerak va xalqni sevish kerak dedim. Men aytdim, mana shuni agar siz to'g'ri tushungan bo'lsangiz va mana shu islomni biz hech qachon u islom bilan hozirgi terrorizmni tenglashtirmaymiz. Buni qon to'kishlarga yo'l qo'ymaymiz. Bizni mana shu buyuk islom dinimizni saqlaymiz va kurashamiz deb aytganim bu bejiz emas. Nimaga desangiz, agar biz shuni xalqimizga yoshlarimizga o'rgata olsak, har bir Maturidiy kim bobomiz, Maturidiy bobomiz, al-Buxoriy bobomiz, al-Farg'oniy bobomiz, kerak bo'lsa buyuk al-Xorazmiy ham, Mirzo Ulug'bek bobolarimiz ham bismillohir rahmonir rahim deb ilmini boshlaganlar. Buni tagida ko'p gaplar bor. Mana agar qarorlarni ko'rgan bo'lsalaring, ko'p qarorlar chiqdi, lekin mana oxirgi ikkita Mirzo Ulug'bek va Xorazmiy maktabini yaratish bo'yicha chiqqan u bez. Men o'zim yuragimdan buni his etib yurardimki, nimaga biz shu vaqtgacha astronom bobomiz Mirzo Ulug'bekning kashfiyotlari, qachon bu Ulug'bek bobomizni yana nevarai davomchisi paydo bo'ladi? Shug'ullanish aniq-aniq matematika, fizika fanlari bilan shug'ullanayotgan bolalarimizni tarbiya qilib, mana shuni kerak bo'lsa chet ellardan chaqirib, eng katta zo'r olimlarni, kitoblarni, metodikani o'rgatmasak biz, yoki al-Xorazmiy bobomiz, mana BBC muxbiri Xorazmiy bobomiz to'g'risida gapirganini sizlar ko'rgansizlar. Har kuni telefonlaringizda, butun dunyo telefonida al-Xorazmiy buyuk o'zbekdir.
tasavvur qilinglar deb gapirganda buni kechirasiz, kerak bo'lsa ko'p hali O'zbekistonda fuqarolarimiz ham buni hammasi oxirigacha chuqur ma'nosini bilmaydi desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Shu nuqtai nazarda biz ko'p narsalarni albatta qilishimiz kerak. Biz ko'p narsalarni albatta inkor. Biz hech qachon tariximizni kechagi bir paytlari yomonlashga o'tmasdan mana ko'ryapsizlar, sekin-astalik bilan qo'lingdan kelsa yomonni yaxshi qilishga belingni boyladingmi? Yomonni yomon demagin, qo'lingdan kelsa endi mana shu kelajakda yaxshilik qilib harakat qilsang, Xudo taolo ham, banda ham, xalq ham, mu'min musulmonlar ham seni qo'llab-quvvatlaydi deb biz hozir kechagi tariximizni yomonlamasdan mana biz kerak bo'lsa mana shu buyuk arbob Sharof Rashidovich ham mana shu 100 yilligini 7 noyabr kuni bo'ladi. Nima uchun? Ertaga bizni o'zbek xalqimiz aytadi, nima 25 yilda biz nima bu o'sha tashqaridan kelgan noinsoflar o'zbek ishi degani, boshqa deganlarni qachonlardir biz tariximiz joyiga qo'yishimiz kerak. Ertaga sizlarda ham nevaralaring, bolalaring aytadi, "Ey, bizni nima bo'lgan? Gidelyan bilan Ivanov rost aytganmi?" degan savolni ko'ndilan qo'yadimi yo'qmi? Qo'yadi. Vaqt keladi. Shuni ham joy-joyiga qo'yish uchun biz bu masalalarni ham shu tiklash bir paytlari SSR paytida ketgan odamni mana Sharof Rashidovich go'rdan ham chiqardi bular. Voy voy. Bu hech qaysi bizning millatga to'g'ri kelmagan. Albatta, har bir zamonda o'zini o'sha paytiga munosib hamma harakat qilib ishlagan har bir shaxs millatimizni bu tarixi, tarixni hech qachon biz inkor qilmaslik nuqtai nazaridan mana shu katta ishlarni qilib, mana muhtaram Islomov Yanishli ham mana shu qilgan ishlarini joy-joyiga qo'yib, buyuk millatimiz uchun qilyapmiz. Kelajakimiz uchun qilyapmiz. Bugun zamon talab qilyapti. Hozir boshqacha, yangicha oldimizga marralar qo'yyapti. Xalqimizni dunyo qarashi o'zgaryapti, yoshlarimizni talabi o'zgaryapti. Albatta, men sizlarga bitta gap ochig'ini aytmoqchiman. Sizlarga so'z berishdan oldin biz og'ir sharoitda biz hozir. O'ylamanglar, O'zbekistonda 4 ta qaror chiqib, 1 ta farmon bo'ldi. 1 yilda hamma narsa zo'r bo'ldi. Yo'q, bu niyatimizdi. Mana shu jonajon xalqimiz, mana shu qandaydir bizni katta-katta o'zgarishlarga sargina bo'lsa ham ularda bir ishonch uchquni paydo bo'ldi. Endi uni alov qilish kerak, u yonish kerak, birovni isitish kerak, natija berish kerak. Uning uchun hali ko'p-ko'p harakat qilishimiz kerak va bu uchqunni alov qilish uchun 1 yil, 2 yil og'ir bo'ladi, lekin hamma soha bo'yicha shu odamlarning ishonchini oqlash bo'yicha harakatimizni boshladik. Ilohim, mana shu harakatimizga Xudo taolaning o'zi madadkor bo'lsin va xalqimiz shunga ishonib befarq bo'lmasidan. Har bir odamimiz, yoshimiz, qarimiz, nuroniyimiz, olimlarimiz ham mana akademiyani tiklashga harakat qildik. Mana o'tgan yili 16-yil, 2016-yil 30 dekabr kuni men ana shu akademiklar bilan ko'p yillardan beri uchrashmagan, mana yaqinda akademiyamizga saylovlar bo'ladi. Akademiklar saylaymiz, ilmiy darajalarni yoqlash bo'yicha boshqa qarorlar qabul qildik, xabarlaringiz bo'lsa kerak. Umuman aytganda, men bugun avvalambor ko'proq O'zbekistonga borsalaring va ko'proq O'zbekistonga qani endi menga hammalaring men roziman, ertaga sizlar bilan yo bugun qaytib ketishingizga samolyotingiz esa men hammalaringni olib ketib, pasport ham yozib berib, fuqarolik ham berib, uylar ham sharoit berib. Nimaga desangiz, sizlar u musofir bo'lgan odam butun umri intiladi, yaxshi harakat qilishga, bir soati, bir daqiqani ham bekorga o'tkazmaslikka. Nimaga desangiz, men o'zim musofirchilik ko'p ko'rganman hayotimda. O'rtoqlarim mazza qilib uxlab, kinoga borardim, men kechalari bilan kursovoy qilardim. 4-chi kursdan birovlarga, katta kurslarga yordam berardim, kursovoy qilish hayot o'tish kerak edi va hokazo, hokazo. Bu sizlarga tanish narsalar. Tanish narsalar desam, bu ham adolatdan bo'ladi. Shu nuqtai nazardan men sizlarni juda yaxshi tushunaman. Sizlar bu yerga kelib, albatta hamma narsani dunyo va umuman nisbiy nisbatan yaxshi hayotni farzandlaringizga munosib ertangi kunni ta'minlashga raqobat bardosh bo'lishga bu yerga kelib kurash bellaringni mahkam bog'lab kurashyapsizlar. Bu jasorat. Bu ham bir vatanparvarlik, bu ham kerak bo'lsa mana shu hozirgi zamonimizda. Mana sizlar bu yerda ham ko'ryapsizlar. Mana umuman New Yorkda mana 2 kun yurib, men qarayapmanda qanday hayot tezlashgan bu yerda. Voy voy, qani endi buni o'zimizni xalqimizga ko'rsata olsam-da. Ey, uyg'oninglar. Sizlar uyg'oninglar. Hayotda raqobat
bo'lish uchun har kuni odam o'qish kerak. Mana kitob mutolaasi, kitob to'g'risida qancha qarorlar, mana har yili kitob o'qigan oilaga, institutga va hokazo maoshin mukofot berib kitob o'qitmoqchiman. Nimaga desangiz, boshqa ilojim yo'q. Hamma kitob o'qimay qoldi. Kompyuter ham kerak. Tarix mana yangi tariximizni mana shu yozishga, tariximizni adolatli yozishga bizda buyuk tariximiz bor, lekin shuni ham joy-joyiga qo'yish bo'yicha hozir komissiya qildik. Shuning uchun men sizlarni hammalaringizni va sizlar orqali butun mana shu Amerikadagi vatandoshlarimizga yetkazishlaringizni iltimos qilamanki, men sizlar bilan g'ururlanaman. Men sizlarni ko'rib mana shu havasim kelib, sizlarni mana shu ertaga butun O'zbekiston oynoy jahon orqali xalqimiz ko'radi hammalaringizni. Baribir qarindoshlaring bor, bobolaring bor, ota-onalaring bor, sinfdoshlaring bor, kursdoshlaring bor. Mana mani kursdoshim prezident bilan uchrashibdi. Endi ular xudo xohlasa kelib ertaga biz bilan yonma. Lekin bitta narsani bilinglar. 5 kun bo'lsa ham, 5 yil bo'lsa ham, 1 yil bo'lsa ham borib ular bilan, ularni dunyoqarashi bilan sizlarni dunyoqarashlaring mutlaqo boshqa ekaniga men bunga ishonaman. Nimaga desangiz, sizlar har kuni ertalab turib intilasizlar. Bugun nimani o'zlaringni inontirasiz? Nimani ko'proq bilishga harakat qilaman? Qanday qilib o'zimga ko'proq bilim olishga, ilm olishga yoki hayotda munosib bo'lishga? Nimaga desangiz, yonlaringda ikki tomonlaringda ham raqobat bor. Shuning uchun men sizlarni mana shu ko'proq O'zbekistonga borib, ko'proq uchrashib bugun suhbatimizni boshlanishi desak, bu ham adolatli bo'lar. Ana shu suhbatni qanday qilib davom qilishni istak va niyatlaringizni men sizlardan eshitmoqchiman. Vatandoshlarimiz prezidentimiz bilan uchrashish o'zlari uchun ulkan sharaf ekanini, bunday e'tibordan boshlari osmonga yetganini ta'kidlashdi. Shuningdek, mamlakatimizda ilm-fan, ta'lim, texnologiya, investitsiya va boshqa sohalarni rivojlantirish, O'zbekiston va AQSh muassasalari o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlash bo'yicha olib borilayotgan harakatlar xususida o'z fikr-mulohazalarini bayon etdilar. Men ismim Asqar Ali Karimov. Men Texas A&M universitetida ilmiy sohada ishlayman, qishloq va suv xo'jalik injenerligi sohasida. Men irrigatsiya Toshkent irrigatsiya qishloq xo'jalik mexanizatsiyalashtirish institutini tamomlaganman vaqtida va bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida magistratura qilib va bundan keyin doktorlik dissertatsiyamni yoqlaganman. Meni asosiy soham qishloq xo'jalik, suv xo'jalik injenerligi. Bugun meni hayotimda va bir qancha vatandoshlarimiz hayotida ko'rib turibsizlar, bu juda ham esda qolarli, ertaga bir umr esda qolarli voqea bo'lyapti. U ham bo'lsa bizning mamlakatimiz prezidenti hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev bilan uchrashish nasib qildi. Biz bundan juda xursandmiz. Endi o'zgarishlarga keladigan bo'lsak, juda katta. Buni xalqimiz ham biladi, buni yoshlarimiz ham ko'rib turibdi, olimlarimiz ham ko'rib turibdi va vaholanki biz ham xorijdan turib ko'rib turibmiz o'zgarishlarni. Mana bunga misol qilib suv nuqtai nazardan aytishim mumkin. Yaqinda Qirg'izistonga borganlarda prezidentimiz o'sha Qamborota suv ombori, Qamborota suv omborida o'sha gidroelektrostansiyani birga quramiz. Mamlakatlar o'rtasidagi o'sha shartnoma. Biz uchun, suvchilar uchun bu butun tarixiy voqea. Hali bunaqa voqealar bo'lmagan umuman Markaziy Osiyoda. Ikkinchisi, xabarlaring bo'lsa, mana Ostona shahrida qilgan ma'ruzalarini birida, birinchi punktida aytdilarki, qishloq va suv xo'jaligi. Buni nimadan dalolat beradi? Qishloq va suv xo'jaligini qanchalik dolzarbligi mamlakatimizda. Nafaqat mamlakatimiz, balki Markaziy Osiyoda. Amudaryo, Surdaryo havzasi bilan o'sha suvni taqsimlash, suvni ishlatish bo'yicha qilinadigan ishlar bu bizni xursand qiladi va xudo xolasa biz ham kelajakda nasib qilgan bo'lsa qo'limizdan kelgancha yurtimiz uchun shu bor salohiyatimiz, ishtiyoqimiz, bilimimiz, aqlimizni sarflashga va xizmat qilishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Men Azimov Jo'rabek Ergashboy o'g'li, Namangan viloyati Chust tumani Varzik jamoa xo'jaligidan tug'ilib o'sganman. Raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasida o'z xizmatimni, o'z ulushimni qo'shib, ilmimni oshirish uchun AQShga yana qaytib keldim. Magistraturani bitirib, hozir bu yerda AQShdagi Walmart Global E-commerce kompaniyasida analitika oddelining boshlig'i bo'lib istiqomat qilaman. Men avvalambor hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovichni bizga vaqt ajratib, shu yerdagi AQShda istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz bilan uchrashayotganlariga juda ham minnatdorman. Biz masalan hozir prezidentimiz bilan uchrashib chiqdik. Ular bilan o'zlarimizni juda ham yaxshi innovatsion takliflarimizni berdik. O'z takliflarimizdan masalan bittasi
O'zbekistonda IT sferasini, IT sektorini rivojlantirsak, juda ham yaxshi bo'lardi. Masalan, hozir Hindistonni qarasak, AQShdagi katta-katta kompaniyalar, Amazon, Apple, Facebook, Google, hamma o'sha kompaniyalar Hindistondan yoki Ukrainadan ishchilarini ishlatishadi. O'zbekistonda ham shunaqa imkoniyatlar yaratsak, juda ham yaxshi bo'lardi deb o'ylayman, chunki o'zim ishlab, o'zim amin bo'ldimki, bizning xalqimiz u boshqa davlatlardan hech qanday qoladigan joyi yo'q. Bizni bilimimiz tarafdan ham, amaliyot tarafdan ham, tajriba tarafdan ham biz har taraflama ulardan ustun ishlasak ishlaymizki, lekin ulardan hech qachon past ishlamaymiz. AQShda yashashimizga qaramasdan biz O'zbekistonda borayotgan har bir o'zgarishlarni kuzatib boryapmiz. Masalan, yaqinda chiqqan qarorlardan biri Yashnobod texnoparkidagi kompaniyalarga, tadbirkorlarga imtiyoz beradi, imtiyozlari 10 yillik imtiyozi. Keyin Mirzo Ulug'bek innovatsion sentrida bo'layotgan imtiyozlar faqat O'zbekistondagi emas, chet eldagi tadbirkorlarni ham O'zbekistonga jalb qilyapti. Bu juda ham yaxshi o'zgarishlar, juda ham yaxshi fikrlar. Masalan, hozir biz shuncha yildan beri o'qib, istiqomat qilib, bu yerda yashab olgan bilimimizni O'zbekistonga borib, amalda tatbiq qilishga tayyormiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Dilshoda Yergashova. Men AQShga 15 yil oldin kelganman. Harvard universitetida o'qib, birinchi matematika, keyin biznes sohasini o'qiganman. Hozir katta bankda investor bo'lib ishlayman. Bizni prezidentimizni tanishganimdan juda xursand bo'ldim. Hozirgi Forbes, Bloomberg gazetalarida O'zbekiston to'g'risida juda yaxshi so'zlab o'qib, rosa quvondim. Rahmat kattakon. Bu uchrashuvda ishtirok etgan vatandoshlar